Mahalla barchamiz uchun qadrli maskan, mehr-oqibat, totuvlik va hamjihatlik qo'rg'oni. Biroq yillar mobaynida bu institutning salohiyatidan to'laqonli foydalana olmadik. Bugun esa har bir dasturni mahallada shakllantirish, islohotlarni quyi tizimgacha tushirish vazifa qilib belgilangan. Bu borada hokim yordamchilari faoliyatining yo'lga qo'yilishi ayni muddao bo'ldi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan ushbu xalqchil tashabbus tufayli har bir mahalla bilan manzilli ishlash, real holatni xonadonbay o'rganishning o'ziga xos mexanizmi yaratildi. Bugungi ko'rsatuvimizda Toshkent viloyatining o'rtachir tumanidagi bir mahalla misolida ushbu mavzuni tahlil qilamiz. Kin Pen Xva nomidagi mahalla fuqarolar yig'ini. Mahallada jami 531 ta xonadon bor. Hozirgacha hokim yordamchisi tomonidan 50% xonadon xatlovdan o'tkazildi. Unga asosan 15 nafar kishining bandligi ta'minlandi. Vaqtda qilinayotgan ish harakati bo'lsa, present biz O'zbekistonda yashaymiz. Men har kuni maktabga boraman. Biz mahallalarda aholi uchun eng ishonchli madadkor bo'lgan, o'ziga xos islohotchi deya e'tirof etilayotgan hokim yordamchilarining faoliyati bilan tanishishni davom etamiz. Bizning navbatdagi manzilimiz Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidagi Kim Pen Xva mahalla fuqarolar yig'ini. Hozir mening yonimda aynan shu mahalladagi hokim yordamchisi turibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Lavozimga tayinlanganingizga unchalik ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Mana hozirga qadar barcha hududlarda hokim yordamchilari shu aholini o'rganib, ularni reyestrini tashkil qilyapti. Mahallani bir tomondan ijtimoiy iqtisodiy pasportini yaratayapti desek ham bo'ladi. Aytingchi, sizda jarayon qanday ketyapti? Odamlar nima deyapti? Nimalarga muhtoj ekan? Va qanday yordam ko'rsatmoqchisiz? Mahallani jami 531 ta xonadon mavjud bo'lsa, o'shandan 222 ta xonadonni o'rganishga muvaffaq bo'ldik. Xonadonda muammolarni o'rganish jarayonida odamlarda ko'proq tadbirkorlik qilishga moyillik yuqoriligini bildim. Ushbu mahalla asosan ishlab chiqarish, issiqxona qurish, chorvachilik bilan shug'ullanish holatini ko'proq yo'lga qo'yganligi, ko'proq issiqxonalarda hozirgi kunda ko'mak mavjudligini sezdim. Tezroq xatlov jarayonini tugatib olganimdan keyin o'zim uchun ro'yxatimga tuzib qo'ygan bir 50 ga yaqin tadbirkor bilan yaqindan tanishib, ularni tadbirkorligini yanada rivojlantirish uchun qo'limdan kelgan ish qilmoqchiman. Xatlov jarayonida 3 xil toifaga ajratdingiz aholini. Qanaqa sizda ko'rsatkichlar? Manzara qanday? Menda hozir 222 ta xonadonni o'rgangan bo'lsam, shundan qoniqarsiz deb topgan 25 ta xonadonim bor. Ushbu 25 ta xonadonni men o'zim uchun qayta o'rganib chiqishni yo'lga qo'yganman. Bu xonadonlarda bemalol tadbirkorlikni yo'lga qo'yib, ushbu xonadonlarni ham sariq ro'yxatdagi xonadonlar ro'yxatiga kiritish imkoni mavjudligini bildim. Eng tezlik bilan hal qilinishi lozim bo'lgan masalalar nima? Qaysi loyihalarni, tashabbuslarni tezroq amalga oshirish istagidasiz? Menda hozir asosan issiqxonalarda qo'ziqorinni yetishtirish masalasi. Agar menda tezroq yetishib berish masalasini, muammosini hal qiladigan bo'lsam, ushbu tizimni biz kooperatsiya asosida, ya'ni bitta katta tadbirkor yaratiladi. O'sha katta tadbirkor o'zini mablag'i hisobidan, men boya aytganimdek 25 ta qizil hududda tushgan xonadonlarga ham qo'ziqorinni ekib beradi. O'zini mablag'i evasidan ular faqat qarab turadi. O'sha qarab turganiga katta tadbirkor tomonidan oylik oladi. Shu tomonlama ham ular o'sha qizil hududdan chiqib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yana ularga kredit bermasdan turib xonadonni yaxshi tomonga o'zgartira olish imkoniyatimiz mavjud bo'ladi hozir. Ko'chada kelyapmiz, asosiy ko'chasi mahallani. Qaysi uyga biz hozir borib suhbatlashishimiz mumkin? Qaysi bir xonadonni siz ta'sir ko'rsata oldingiz? Bundoq qaraganda hammaning uyi chiroyli turibdi, yaxshi yashagandek bo'lib ko'rinadi, lekin ichkariga kirsangiz bilinadi-ku muammosi. Kimdir ijtimoiy muammosi bor, kimdir kasal yotibdi, doriga puli yo'q. Keling, shu haqida gaplashaylik. Biz hozir Mustaqillik ko'chasiga boramiz. Ushbu ko'chadan xohlagan uyga, xonadonga tashrif buyurishimiz mumkin. Ushbu xonadonlar to'liq o'rganilgan, ulardagi muammo, yechim, kamchiliklar hammasi qayd etilgan. Mana hozir hokim yordamchisiga odamlar ishonch bilan qarayapti-da, umid bog'lagan. Siz o'zingiz mana shu ishonchga qanday qarayapsiz? O'zingiz ham ishonyapsizmi? Albatta, bu tizim juda hozirgi kunda aholini daromadiga, aholini rivojlantirishga ayni yaratilgan tizimni bilaman, chunki mana o'zim ko'rdim, xalq bilan gaplashdim. Xalqni o'zi bu narsaga chanqoqligi bor. Ularga ozgina turtki bersangiz, yo'nalishini
doğru belgilab, ularga azgina ko'mak berilsa, bu yerda juda ham ko'p xonadonda tadbirkorchilikni rivojlantirsa bo'ladi. Nechta foiz ishsizlik bor ekan? Hozir o'rgangan 50% ichida. 50% ichida hozir 8% ga yaqin ishsizligi bor. Bularni ham hozir umuman qisqartirishga tadbirkorlikni rivojlantirish uchun birlikda ishlarni amalga oshiryapmiz hozir. Mahallaning eng og'ir muammolari nima? Mahallada eng og'ir muammosi o'rganish natijasida aniq bo'ldiki, suv masalasi bilan stalba masalasi hozir juda ham og'ir. Bu yaxshi ko'cha, boshqa ko'chalarga borsangiz, sim yog'ochlar, oldingi yog'ochlardan. Ichimlik suvining sifati past. Buni yaxshilash choralarini ko'rasizmi tez orada? Ha, suvlarni chiqarish bo'yicha men o'zim ariza berganman. Tez orada bunu hemen ko'chaga suvlarni ulatib beraman. Demek bu yer aholisi aralash aholi, ham o'zbeklar ham. Ko'p millatli aholi bu yerda 11 ga yaqin millat yashaydi. Asosan Uyg'ur, Koreys, O'zbek millatlari bor. Lekin juda ham ahil, juda ham bir namunali mahalla. Keling bo'lmasam bevosita o'sha xonadonlarga borsak siz bilan birga. Mayli. Odamlar bilan gaplashaylik. Ular qanaqa kayfiyatda? Ular ishonyaptimi haqiqatan ham? Hokim yordamchisi odamlarni ko'z o'ngida qanday xiyofa kasb etayotganini bir ko'raylik. Kamoliddin aka, hokim yordamchisining kuni o'zi nimadan boshlanadi? Har kunligimiz biz qaysi mahallaga chiqib, qaysi mahallani o'rganishni biz ertalabdan belgilab olamiz o'zimiz uchun. Xonadonlarga kirib, ahvoli, yashashi, hammasini o'rganishdan boshlaymiz. Misol uchun mana shu xonadonga kirishimiz mumkin. Biz mana ko'chani boshidamiz. Menimcha ko'chani nomi Parvoz. Parvoz ko'chasi. Parvoz ko'chasi 11-xonadonga hozir kirib bevosita bu yerdagi sharoitlar bilan tanishamiz va hokim yordamchisining shu xonadon egalari bilan muloqotini birgalikda tomosha qilamiz. Здравствуйте. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Муж у меня инвалид первой группы, он инвалид у меня немножко сейчас. Вот со мной помощник Хакима. Он у вас был здесь? Да, он общался. Был. Да, общался. Я сейчас в данный момент не работаю. Потому что так как он инвалид первой группы, у него он не ходячий у меня, он сидя передвигается. Сама я работать не могу. Он уже в курсе, да? Да, в курсе. С вашей проблемой. Ushbu xona, bu xonadonga koreyskiy texnologiya asosida qurib berilgan. Bu yerda 1 yilda 4 martagacha hosil olish imkoni mavjud. Bu xonani hozirgi kunda mana shu fuqarolarning bir o'zlari ishlatib, shu yerdan chiqqan mahsulotlarni mana shu yerdagi mahalliy bozorlarga o'zi yetkazib beradi yoki xonadondan kelib sotib olib ketishadi. Xo'p, endi? Endi hozir bularga biz o'zlarining xohishiga ko'ra boshqa bir mahsulotlarni yetishtirish niyati borlar. O'sha mahsulotlar uchun biz boshqa ko'chatlar olib kelib beramiz. Видите, она, во-первых, безотапливаемая. И здесь только можно сажать зелень. Помидоры, огурцы тут уже нельзя сажать. И это не хватает. И поэтому вы попросили от Махали помощь, да? Да, помощь я попросила. Для лекарства, для лечения. Да, да, для лекарства. Демек, Махала hozir qanday yordam berishmoqchi bu xonadonga? Xonadonga hozir bularni xo'jayinlarni tuzalib ketish uchun birinchi navbatda moddiy yordam qilamiz bularga. Bu holatni biz tez kunda yechimini topamiz, chunki bunga o'zim hozir barcha xat hujjatlarini tayyorlab qo'yganman. Xudo xolasa uzoq bir oy ichida bularni xonadonda boshqacha kayfiyat bo'lishiga men so'z beraman. Вот он говорит, он обещает, что в течение месяца у вас будет совсем. Вы чувствуете вот эффект новой реформы в Махалях? Конечно, они вот по домам ходят, это смотрят, как вот человек вообще живет. Это же здорово вообще, вот эта программа. Мне очень даже нравится, потому что когда вот с глазу на глаз общаешься, это вообще здорово же. Человек уже сам видит, понимаете, вот как человек живет, чем дышит, как говорится. Так спасибо нашему президенту. Вот за такое вот действительно новая реформа Махали вообще это здорово, конечно. Я благодарю. Камолдин аке, мана Махали ко'chalari bo'ylab yurarkanmiz, mana shunaqa bir o'ziga to'q oilalar shu darvozasidan, uyining yonidagi mashinasidan ham ma'lum bo'ladi, shunaqa ham. Siz ro'yxatingizda xuddi shunaqa uylar qanaqa belgi bilan belgilanyapti? Yashil. Yashil belgi bilan belgilanyapti. A bu uychi? 2-3 kun oldin xatlov o'tkazish jarayonida men shu xonadonni men o'zim uchun belgilab olgandim. Menga hozir bu sariq ro'yxatimda turadi. Oilani bir qizi yashaydi. O'sha bitta qiz yashaydimi? Yo'q, bir oila bilan yashaydi. O'sha qizdagi ajoyib bir iqtidorni men ko'rdim. U 6ta o'qishga o'z kuchi bilan kirgan. 5ta tilni biladi. Onasi bilan gaplashganimda
bularda hozir o'quv kursini tashkil etishga ehtiyoj borligini menga aytishdi va hozirgi kunda men o'sha bularga o'quv kursini ochib berishga imkoniyatimni safarbar qilyapman. Shu uyning talaba qizi o'zini bilganlarini o'sha qo'shnilarini bolalarga o'rgatmoqchi, o'quv kursi ochmoqchi. Zo'r-ku? Shu uyda yashaydi. Kirishimiz mumkin. Hozirgi paytda o'zini faoliyatini xonadonda davom ettiryapti. Bolalar soni ko'pligi, to'garakka qatnashib bo'lgan ihtiyoji yuqoriligi sabab ularga o'quv markazlarini tashkil qilib berish bizga hozir muammo qilib ko'rsatyapti. Ha, bu o'quvchi kelyapti. Bu mana o'quvchi. Qo'llarida ingliz tili kitoblari mana. Dear students, let's start our lesson. Today I'm going to talk. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Qalay dars jarayonlari? Ajoyib. Ko'rishingiz mumkin. Kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Students? Good afternoon. Bo'sh vaqtingiz zoya ketmasligi uchun qo'limdan kelgancha ingliz tilidan yordam beraman. Bular o'quvchilar, maktab o'quvchilari. Ha, maktab o'quvchilari hammasi bunimiz abituriyent, xudo xolasa bu yil topshiradilar. Qalay natijalar? Ajoyib. Mana bu qizimiz 1 yildan beri keladilar, uje B1 darajaga chiqdik. Endi sekin IELTS'ga harakat. Bular yaqinda boshlashdi. Bu bolamiz o'z daraja bilan kelganda, bu bilan o'sha IELTS'ga tayyorlanamiz. Shu atrofdagi maktabga o'xshadi. Shu o'zimizning 59-sinf maktabida ta'lim olishadi. Shu mahallada yashashadi. Shu mahallada yashashadi. Zo'r-ku. Kelib ketish oson, yo'l kira ketmaydi. Albatta. Sizdanchi? Yo'q, endi qo'limdan kelgancha yordam beraman. Nimasi yoqadi mana shu til o'rgatishni bolalarga? Bolalarga tushuntirganimda hamma narsani ular tushunishsa, o'zim xursand bo'lib ketaman ichimdan, ya'ni kimgadir yangi bilim berganimdan. Har dars kelishganda yangi narsa berishga harakat qilaman. Mana hozir hokim yordamchisi bilan sizga gaplashib turdik. 6 ta oliy o'quv yurtiga kiribsiz, 5 ta tilni bilarkansiz. Qaysi tillarni bilasiz va qayerlarga o'qishga kirdingiz? O'zbek, rus, koreys, ingliz, uyg'ur tillarida bemalol gaplasha olaman. Webster universitetida hozir ta'lim olaman. Oxford universitetida TMC, TIM, Cambridge universitetiga kirgandim. British Management universitetida va UG. Ammo ularning ichidan Websterni tanlab oldim. Qiyin emasmi ham student bo'lib turib ham bolalarga dars berish? Yo'q, qiyin emas, chunki bular kechga keladi, darslarim o'zimniki ertalab institutda. Hokim yordamchisi uyingizga kelganda nimalar haqida gaplashdingiz? Birinchidan kelishganda juda ham xursand bo'lib ketdim, chunki menga ko'rib turganingizdek, uyim kichkinalik qilyapti. Shuni hisobga olgan holatda bulardan yordam so'radik. Qanday yordam so'radingiz? Hech bo'lmasa, shu yerga yaqin joydan qanaqadir maktabdanmi joy qilib berishlarini dars o'tishimga. Bular xursand bo'lib ketdim, yo'q demadilar. Rahmat. Bunday bo'ladimi u joyingiz keyin? O'ziga yarashadi endi. Hozir qancha olasiz? Yakka tartibda 200 ming so'm, guruh bo'lib o'tishadigan bo'lsa 150 ming so'm. Oyiga? Oyiga. Zo'r-ku, juda ham arzon u. Biz shaharda qancha qimmatga beramiz? Bir oyiga 450 ming, 500 ming ketadi. Zo'r. Va tezda natija olish imkoniyati bor, alohida har bitta o'quvchim bilan alohida yakka tartibda shug'ullanaman. Guruhda ham 6 ta o'quvchidan oshmaydi. O'zingizda IELTS necha? 6. Qachon 8 bo'ladi? Xudo xolasa endi o'zim tayyorlanmaman. Institutim faqat ingliz tilida, hozir darajam ko'tarilgan. Sezaman. Shuning uchun shu yozlarda o'zim ta'tilda, ya'ni IELTS'dan niyat qilganman kuzga chiqib 8-8.5 euro olishga va arab tilini o'rganishga. Endi xudo xolasa bilan boshqa joyga ko'chiraman. Qanaqa endi? Qanday ko'ra olyapsiz o'sha joyni? Partalari bor, doskasi katta. Qulayliklari bor degan umiddaman. Shovqin bo'lmaydi. Juda ham ko'p bolaga dars o'ta olmayman-da. Bu yerda chegaralangan joyim 12 ta, endi uzoqi borsa 10 ta bolaga dars o'ta olaman. Masalan, har oyning oxiri test oladigan paytlarim qiynalib qolaman-da, chunki menda hozir 30 taga yaqin o'quvchi bo'lib qolgan. Sig'dira olmayman. Shunaqa paytda qiyin bo'lib qoladi. 30 ta o'quvchi bo'lsa, bir oyda qancha daromad topyapsiz? Uyimdagilarga qo'limdan kelgancha yordam beraman. Zo'ra, bilimdan topilgan pul. Qachonki o'zingiz butun jismingiz bilimga ilm nurga to'lib tursa-yu, boshqalarga bersangiz, uni zavqi qanaqa bo'ladi? Albatta, o'zingizni yaxshi ko'rgan kasbingiz bo'lsa, bu undan ham zo'r. Sog' bo'ling. Rahmat. Mana shu ko'chada siz bergan, siz ta'lim bergan bolalarni hammasi yaxshi o'qishlikka kirib ketib, hammasi IELTS kamida 7.5 ball olsin, yaxshi institutlarga kirsin. O'zimizning rejalarimiz ham bor hali. Qanday rejalaringiz bor? Masalan,
Bu bola bilan Londonga borib, o'sha yerda malaka oshirib kelib, shu yerda o'zimiz ishlab biznesda qilishda niyatlarimiz bor. Qarang, shu yerda o'zingizning mahallangizda mana shunaqa repetitor borligi, o'qitadigan ustoz borligi yaxshimi, qulaymi? Albatta, shaharga qatnagandan ko'ra o'zimizning mahallada va pulga sotqimasdan shu yerda kelib o'qigan yaxshi ancha. Sora. Men bu shaharda bilasiz, narxi ancha qimmat. Bu yerda 200 ming, 200 ming ham normal o'qish bo'lyapti o'zida hoz. Sora. Rahmat. Rahmat qatnaganingizga. Robiya, xudo xolasa biz siz bilan kelisha olganimizda mana shu bolalar uchun o'quv markazini tashkil qilish rejasini boshlab yubordik. Tez kunda o'sha binoga ko'chib o'tasizlar. Rahmat. Joy aniq topib qo'ygansiz. Omad tilaymiz. Rahmat. Xo'p, Baxtiyor, qaysi kalit so'zlarni boshlaymiz? Xo'p, kalit so'zlarimizga. Plain simple. Chunki bu doimiy ish harakatiga kiradi, to'g'rimi? Joylashgan mana granit marmar ishlab chiqarish korxonasidamiz. Aynan shu yerda shu mahallaning 50 dan ortiq yoshlari doimiy ish bilan ta'minlangan. Mana ayni paytda kengaytirish jarayonida va hokim yordamchisining navbatdagi manzili aynan shu korxona bo'ladi. Aynan mana shu korxonada qancha mahalladagi bir ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha muloqot yuritdingiz? Ben bir ülke hakimi yardımcı lazımını tayinlengenimden kıyım. 15 nefer hanedanın işbirliğini tamirledik. Hazır bu korkanlarının faaliyeti kim getirilmiş arafasıdır. Yine bir de koşumca 60 yakın hanedanın işbirliğini tamirleşti, ricaleştirildi. Aytin ki mahallede ahali bantikini tamirleş masalası da yine kendi loyakalarını ilgeri sürü yapsız. Hazır günde 50 nəfərdən artıq işçilər mövcud bizim karxanamızda. Şu məhəllənin özdən az 15 nəfər alındı. Qalganları mütəxəssis hesablanadı. Bunlar həm əsli-əsli öyrəngənləri orniga toldurub barlıradı. Joyumuz var, işləb çıxarış kengaytırmaqçımız. Yerdən ünümlü faydalanıb quruluş işlərini alıb baramız. Qoşumça üskünələr bilan təminləb işləb çıxarış kengaytıramız. Va il oxiriga qədər qancə iş orni yaratıldı sizdə? Yil oxirigacha yana 30-40 nəfər işçi qoşuladı. Qancə aylıq olyapti? Mütəxəssisliyə qarab 2 milyon, 3 milyon hazırkı gündə şunaqa aylıq verilir. Hakim yardımçısı lavazımı joriy etildi. Xəbərim var. Olib borayotgan işlərdən xəbərdarsız. Doimiy muloqotda bo'lib turasizmi? Bular 2-3 marta kelishdi. Tadbirkorga nimaiki yordam kerak bo'lsa beramiz deb kelishyapti. Asosiy maqsad fuqarolarni ish bilan ta'minlash, ularga shart-sharoitlar yaratish bo'lyapti shu asosda. Qo'ldan kelgancha shu mahallaga yordam berishga harakat qilyapmiz. Shahar bo'ylab mahsulotlarimiz olyapti. Undan tashqari eksport qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston respublikalariga eksport qilyapmiz hozir. Yordamchilari shu hududga har bir oilaga kiradigan daromadni ta'minlashda investorlarni jalb qilish ham uning vazifasiga kiradi. Shunday emasmi? Qanaqa bir investitsion loyihalar ilgari surilyapti sizning platformangiz? Hozir Koreya davlati bilan gaplashib turibmiz, investorlar bilan. Kunigacha biz Rossiya davlati bilan ham investorlar bilan aloqada bo'ldik. Hozir mana shu ikkita davlatdan biz investorlarni bu yoqqa jalb qilyapmiz. Ularga yer, sharoit, o'zlarini bizneslarini mana shu yerda tashkil etish tadbirkorligini ochish uchun biz hokimiyatimiz tomonidan keng ko'lamli ishlarni hozir bajarish uchun yo'lga qo'yib bo'ldik. Investorlar shu oy oxirigacha O'zbekistonga yetib kelishadi va biz bilan muloqotda bo'lishadi. Qanday loyihalar ilgari surildi? Ularda hozir asosan eng katta loyihalari qo'l meva yetishtirish va ular o'zlari shu yerda qo'l mevani qayta ishlab chiqarish, o'zimizni qolgan hududlarda hokim yordamchilari tomonidan tashkil etilayotgan issiqxonalarda yetishtirilayotgan qo'l mevalarni ham ular o'zlari bu yoqqa jalb qilib sotib olishadi. Xonadonlarda yetishtirilayotgan qo'l mevalarni sotib olishadi va ularni qayta ishlab Koreya davlatiga, boshqa davlatlarga eksport qilishadi. Hozir bu yerda eng qulay tomoni shundaki, xonadonda yetishtirishi
o'ylayotgan fuqarolar endi mahsulotni sotishni o'ylamaydi. Mahsulot tayyor bo'lmasdan turib avanslarni olishadi va xonadonni o'zidan tadbirkorlar tomonidan mahsulotlar olib ketiladi. Mana hozir ko'chani boshida bitta korxonani ko'rdik, yangi ish boshlayotgan. U ham mahalladagi yana anchagina yoshni ish bilan ta'minlashga, ayollarni ish bilan ta'minlashga hissa qo'shadi. Hozir bu mahallamiz boshida tikuv sex barpo bo'lyapti, o'zi deyarli tayyor bo'lib qoldi. Bu ham keyingi oyini boshi bilan ish to'liq quvvat bilan ishga tushadi. Bu tikuv ishlab chiqarish sexi mahallaning o'zidan 40 ga yaqin xotin-qizlarni o'ziga ishga jalb qiladi. Tikkan mahsulotlarni eksport qilishni rejalashtirilyapti va ular qo'shimcha tarzda sexni o'zidan turib xonadonlarga ham yarim tayyor mahsulotlarni berib yuborishadi. Xonadondagi ishsiz aholi, nogironligi bor aholi, tikuv mashinasi yo'q bo'lgan aholilar ham bemalol qo'l mehnatidan foydalangan holda o'sha yarim tayyor mahsulotni to'liq mahsulot qilib bu tadbirkorga olib kelib beradi va haq to'lash orqali bular bilan hisob-kitob qilinadi. Ha, demak, yo'l xaritasi tuzilgan. Tuzilgan. Mana shu loyihalarning natijasini biz tasvirga olgani qachon kelsak bo'ladi? Xudo xolasa keyingi oyda boshi bilan biz o'sha tomonga borib, ular bilan bemalol o'sha xonadonlarda kirishimiz mumkin bo'ladi. Tikuv sexlariga kirib aylanishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi oyda boshi bilan tayyor bo'ladi. Demak, biz keyingi oyni boshlarda mana shu loyihalarning natijasini ko'rgani kelamiz. Xudo xolasa. Shoshirib qo'ymaymizmi? Yo'q, tayyormiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Charchamang. Xo'p, sog' bo'linglar.